Assalomu alaykum guruh xizmatchilari, mana bugungi ishni ham yakunlab oldik. Bu yerga bitta moyka bo'lyapti, bitta maydagina рабочий stol, 20 talik qozoncha, bitta 25 six ketadigan mangalcha, 60 litr qozoncha, gaz plitani ham o'rnatib berdik. Mana gazlari hammasi yonadi. Bitta рабочий stol, yana bitta tandircha, zontiklar o'rnatib berdik. Yana bitta рабочий stolcha. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamga telefon qilasizlar.